tasvirlarda ko'rib turgan bu joylar film ishlash uchun yaratilgan urush pavilyoni emas, balki Qashqadaryo viloyatining Ko'kdala tumanida joylashgan 43-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining chala tashlab ketilgan xonasi hisoblanadi. Fuqarolarning so'zlariga ko'ra, bu yerda qurilish ta'mirlash ishlari 2019 yilda boshlangan. Lekin ko'rib turganingizdek, 2022 yilga kelib, mazkur xonalarda ta'mirlash ishlari chala tashlab ketilgan. Avvalroq Chiroqchi tumani tarkibida bo'lgan, ayni paytda Ko'kdala tumani tarkibiga o'tgan. O'sha paytda 130-chi maktab, bugun 43-chi maktabga aylantirilgan ta'lim dargohi o'quvchilari va o'qituvchilarini jiddiy muammo qiynamoqda. Bolalarga ba'zan 3 smenada, ba'zan sinflar qo'shib dars o'tilmoqda. U yerga 9tami 10ta xona, lekin u yerda 28ta sinf o'qiydi. Qanday joylashtiramiz? 3ta sinfni bitta qilib o'qitadi, majbur o'qitish kerak o'qituvchilar ham. Lekin bolalarimiz u yerda qanday o'qiydi? Bitta partaga 3ta 4ta bo'lib sinflarni qo'shib o'qitsa, qanday yozadi, qanday o'qiydi? O'quv qurollarini qayerga joylashtiradi? Bu ta'mirlashni ota-onalar chiqdi yuqoriga, kelishdi yuqoridan odamlar, fermerni ergashtirib kelib, ta'mirlab beradi mana dedi. Lekin ular nimaga boshladi-yu chala tashlab ketdi? Maktabning eski binosini aylanar ekanmiz, bu yerdagi manzara o'ta ayanchli ekaniga guvoh bo'ldik. Qurilishi chala tashlab ketilgan xonalar omborxona vazifasini bajarmoqda. Mana qarang, akva yangi narsalar qo'yilgan, mehnatkor odam ichi achiydi. Bu nima deydi? Axlatxona deb bo'lib yotdi. Murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Oxir sizlarga murojaat qilamiz. Bir bola o'rniga 4ta to'g'ri kelyapti. 3 smena tashkil etgan. Mümkün emas 30 minutdan dars. Ana shu narsalar bo'layapti shu joyda. 5 kilometrdan kelyapti. Mana shu 5 kilometrdan kelganlar kechki smenalar qorong'u qolib ketadi. Ha shunga ham kun turibmiz. Qorong'ida oltin chiqamiz. Maktabimizning ahvoli shutirish. Birov qaramayapti bunga. Xo'sh, bu muammo yuzasidan ta'lim dargohining o'qituvchilari qanday fikr bildiradi? Bu maktabimiz eski bo'lgan bilan 10ta sinfxonasi bor edi. Bundan foydalanib kelayotgandik shu kungacha. İkita seminerde o'tardik o'quvchilarga, lekin ikkalasi ham bitta-bitta alohida sinib o'qitib kelyapti. Mana shu kungacha 2019-yil buni dedi, ta'mirlash ishlari olib boriladi, maktabni ta'mirlatamiz deb ish boshladi. Bir oyma 2 oy davom etdidagin to'xtatildi. Bilamiz, bizda xonalarimiz juda katta emas. 50ta o'quvchi bo'lgan ekan, bitta o'qituvchi dars o'tishini tasavvur qilyapsizmi? Qanday qiynalib dars beryapti. Bolalarning ta'lim olishini aytmaysizmi? 45 ming vaqt unga 50ta bola qanday ta'lim oladi? Qiyin vaziyat. Ayniqsa qishning kunlari aytmaysizmi? Qor, yomg'irli kunlarda. Biz mana bu maktabni remont qildiramiz deb murojaat qilmagan joy qolmadi. Hokimiyatga ham, rayonaga ham, qurilish bo'limiga ham keladi, tekshirib ketadi. Lekin bunga bilmadim, bittasi keladi, ta'mir talab qilamiz dedi, bittasi keladi, bu dedi, yaroqsiz dedi. Bizga muammoni yechib berish kerak, yoki yaroqmi yoki yaroqsiz. O'rganish ishlari davomida maktab qurilishi uchun ajratilgan jihozlar sinib, yaroqsiz holga kelayotganiga ham guvoh bo'ldik. Xo'sh, haqiqatdan boshqa sinflarga darslar qo'shib o'tilmoqdami? Biz bu borada maktab o'quvchilari bilan ularning ota-onalari va o'qituvchilarining ruxsatini olgan holda suhbatlashdik. Raspzaynalarimiz ham to'g'ri kelmayapti bir-biriga. Qiynalyapmiz. Bu nariyoqda bitta bino ta'mirlanmagan. Bizga yangi maktab qurib berishlarini so'raymiz. O'quvchilar 3tadan bo'lib o'tirib qolyapti ba'zi paytlarda. Fanlar bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Maktab direktori ham yuqoridagi muammolarni rad etmadi va holat yuzasidan bizga intervyu berdi. Maktabimizda o'zi 240 o'ringa mo'ljallangan, aslida 640 o'quvchi tahsillanmoqda. Sinfxonalar yetishmovchiligi bor, juda qiynalyapti o'quvchilar ham, o'qituvchilar ham. Shu 2025 yil dasturiga bir yangi bino qurishga amaliy yordam berishlarini so'raymiz. Hududga kelganimizdan xabar topgan Ko'kdala tumani xalq ta'limi bo'limi mas'ullari vaziyat yuzasidan tushuntirish berishga harakat qildi. Statistik ma'lumotda 215 bo'lib ketgan, lekin aslida 240 o'rinli. Hozirgi bizlar Ko'kdala tumani tashkil bo'lgandan keyin bu maktabni kelib o'rgandik, ko'rdik. Hozirgi kunda respublikaga ham, viloyatga ham taklifini berganmiz, katta bitta qo'shimcha bino deb. Qo'shimcha 420 o'rinli binoga taklif berilgan. Xudo xohlasa 23-yilda maktabga qo'shimcha bino quriladi.
Reportajni tayyorlash chog'ida bizda bir qator o'rinli savollar tug'ildi. Eski bo'lsa-da foydalanishda turgan maktab binosini buzib, uning o'rnida yangi maktab binosi tashkil qilish yaxshi tashabbus. Ammo bu xayrli tashabbusni Chiroqchi tumani xalq ta'limi bo'limi nega oxiriga yetkazmadi? Qurilish ishlari yana davom ettiriladimi? Biz sohaga mas'ul bo'lgan mutasaddilardan shu kabi savollarimizga javob kutamiz va mavzuga yana qaytamiz.